Bismillahir Rahmanir Rahim. Bugungi darsimiz K harfi haqida. Mana bu K harf. Mana. Lotin tilidagi S harfiga o'xshaydi. Mana bunday L, L ga o'xshaydi bu. O'rtasida S ga o'xshagan belgi kelsa, shunda K harfi bo'ladi. K mana. Mana bu K harf. Alohida shakli K. Mana o'zimizni lotin tilidagi S harfiga o'xshaydi. Mana boshda keladigan shakli K. So'z o'rtasida keladi mana K, oxirida mana K. Demak, hammasi K harfi. Mana shunday holatda ko'rsak, qayerda bo'lsa ham K deb o'qib ketaveramiz. Xo'p, mana K keldi. Pastiga chiziqcha bo'lsa nima edi? I edi, to'g'rimi? Ki, T keldi. Tepada ikkita nuqta bo'l, ikkita nuqta bo'lsa T bo'lar edi. Tepasida chiziqcha keldi. A, bu A ni cho'zaman. Nega? Mana bunday holatda keldi mana. Alif, alifni A, I, U si yo'q. Endi hech qanday harakat yo'q. Shunda kitob qilib o'qiyman. Kitoblar degani. Kitob. Kitoblar. B ni tebratamiz. Kitob. K I T A B. Kitob. Mana bu yerda K ni o'qiyman, U ni o'qiyman, T ni o'qiyman, U ni o'qiyman, B ni o'qiyman. Kutub. Kutub kitoblar degani. Kutub. 9 ga o'xshagan belgi kelsa mana arab tilida U, to'g'rimi? Kutub. K dan boshlab o'qiyman. Kutub. Mana kitob. Kitob. Kutub. Kitoblar. Mana kalb. L'da to'xtab qoldi. Nega? Tepasida dumaloq belgi. Kalbi. Sukun deyiladi buni. Kalbi. It degani. Kuchuk degani. Kalbi. Katakit. Mana katakit. T. Bu jo'jalar. K'ni A'sini o'qiyman. T'ni A'sini o'qiyman-da cho'zaman. Kata. Keyin K'ni o'qiyman-da. Keyin I'ni cho'zaman. Nega? Y keldi. Harakatsiz. Undan oldindagi harf I'li. Katakit mana. Pastda ikkita nuqta bo'lsa y, tepaga chiqib qolsa t. Katakit jo'jalar degani. Bu yerda t ni asini cho'zyapman, k ni isini cho'zyapman. Esda qolsin. Katakit jo'jalar. Mana endi lug'atlar. Kitob kitob degani. Kitob. Kutub kutub kitoblar. Kutub kalb it. Kalb. L'da to'xtayman. Katakit. Jo'jalar. Katakit. Mana. La ka. Mana. Senda bor. Li nima edi? O'tgan darsdan bizga ma'lum. Menda bor. Lana bo'lsa bizda bor. La ka. Mana. Bu so'zning oxirida kelyapti. K harfi bu yerda boshida kelyapti. Mana. Hop. La ka. Bu L harfi boshda kelyapti. To'g'rimi? Katab yozdi mana. K ani o'qiyman. Tepada ikkita nuqta bo'lsa T ani o'qiyman. Kata bitta nuqta bo'lsa pastda B. B. Katab mana. A larni, I larni, U larni harakat dedik. Nega? Mana harflarni harakatlantiryapti bizga. Katab. Katab yozdi degan. O'tgan zamonda yozdi. Bir erkak kishi o'g'il bolaga nisbatan katab. Katabat bo'lsa yozdi ayol kishi bo'ladi. Xo'p, katab. Mana bu yozilishini bizga o'rgatyaptilar. So'z alohida shakli, so'z boshida, o'rtasida, oxirida hammasi chiziqchadan tepasida turadi. Yodimizda qolsin, chiziqchadan tepada yozamiz. So'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida. Nima harf edi bu? K harf. Mana bu yerda ham yozib qo'yibdilar mana. Xo'p, kitab. Endi qaramaymiz lug'atlarga, o'zimiz mustaqil tarjima qilamiz. Kitob. Oson. Kitob deyotdilar-da. Kitob. Kitob o'zimiz. Kutub. Kitoblar. Kutub. Kitob. Kutub. Kitoblar. Kalb. Kalb. L'da to'xtab qolaman. Kalb. It degani. Kalb. K harfi. K harfi. K harfi. T harfi. B harfi. B harfi. Ikkita nuqta tepada T. Pastda bitta nuqta B. Pastda bitta nuqta B. Kalb. It degani. Katakit. Katakit. Bu jo'jalar degani. Katakit. T ni A'sini cho'zdim, K ni I'sini cho'zdim. Katakit. Mana tepada ikkita nuqta T pastga tushib qoldi, Y ga aylandi. Tepada yana ikkita nuqtaga aylandi, T ga aylandi. Katakit. Mana bu lotin tilidagi S harfiga o'xshaydi, K harfi. Katakit jo'jalar degani. Bugungi darsimiz shundan iborat.